Asqar Anvarovich, onkologik operatsiyadan keyin hayot bormi? Albatta hayot bor. Ko'pincha odamlarda shunaqa tushuncha bo'ladi, shu onkologik kasallikka chalindi, bo'ldi, shundan hayot to'xtab qoldi. Hech narsa qilmayman, hech narsa davolanmayman, hech qanaqa dori-darmonlar qabul qilmayman, iste'mol qilmayman va hokazo. Bu mutlaqo noto'g'ri. Avvalambor, kasallik qancha erta bosqichda aniqlansa, natija ham yaxshi bo'lish ehtimoli juda katta. Ya'ni birinchi, mana erta bosqichlarda butunlay sog'lomlashib ketishi mumkin. Shundan albatta onkologik kasallikni davolashga qanaqa davo bor? Hozirgi kunda endi birinchi navbatda bu xirurgik davo, bu kimyoterapevtik davo, bu nur terapiya va boshqa turlari bor. Kombinirlashgan, ya'ni bitta turi ikkinchi tur bilan birgalashib o'tkaziladi. Shuni davomi, mana sizning savolingizni davomi, mana hayot bormi yo'qmi? Masalan, oshqozon saratonni olsangiz, tashxis qo'yildi, operatsiya qilindi va operatsiyadan keyin o'zini qanaqa tutish kerak? Misol, oshqozonni butunlay olib tashlandi. Kimdir savol berdi, "Voy, oshqozonni olib tashlagandan keyin qanday hayot kechiradi?" Bemalol. Ovqat yesa bo'ladimi? Bemalol, ovqat yesa bo'ladi. Ovqat yesa bo'ladi. Masalan, oddiy holatda sog'lom odam bir kunda 3 mahal ovqat iste'mol qiladigan bo'lsa, bu holatda 5-6 martaga o'tishga to'g'ri keladi. Lekin hayot sifati shundan pasaymaydi. Bular butun o'sha bizning aholining ichida yuradigan odamlar bilan deylar, sizda kasallik bor, siz oshqozon olib tashlagan deb bilib bo'lmaydi ham. O'ziga qarasa, o'z vaqtida check-up deyiladi, ya'ni tekshiruv bo'linadi, o'z vaqtida qilinadigan bo'lsa, hayot bemalol kechirsa bo'ladi va hayot davomiyligi ham uzoq bo'ladi. O'shaning uchun bugungi o'sha mif deb yurgan shundan to'xtadi, hech narsa yordam bermaydi degan narsa emas. To'g'ri. Afsus, bizga har xil kasalliklar murojaat qiladi, har xil bosqichlarda bo'ladi. Erta bosqichlarda shunaqa yaxshi natijaga erishish mumkin. 4-bosqichda, oxirgi bosqichlarda ham ko'pincha bu simptomatik davoga muhtoj bemorlar, ya'ni bu holatda xirurgik davo yordam bera olmasligi mumkin, kimyoterapevtik yordam bermasligi mumkin. Mana bu holatda simptomatik davo deyiladi. Shu vaqtinchalik yordam berish, kasallikni sifatini sal oshirish maqsadida shunaqa qilinishi mumkin. Ularda albatta davomiyligi unaqa uzoq bo'lmasligi mumkin, ammo lekin men o'ylaymanki, bundan chegaralanish kerak emas. Shu tashxis qo'yildi, hech narsa qilmayman degan narsa bo'lish kerak. Albatta kurash kerak. Hozirgi kunda zamonaviy tibbiyotda rivojlanayotgan nimalar, davo usullar juda samara beryapti. Даже 4-bosqich kasallikda juda yaxshi lecheniyaga yordam beradigan dori vositalar bor. Kimyoterapevtik, kombinirlashgan davo deyiladi. Mana yangi sxemalar chiqyapti. Xirurgik davo, masalan, ilgari katta kesmali operatsiya qilinadi. Hozirgi kunda kichik teshik orqali laparoskopiya deyiladi, torkoskopik operatsiya deyiladi deganida. Mana robotizirованный xirurgiya ham yo'lga juda qo'yilgan. Buni bizning mamlakatimizda ham shunaqa narsa tekshiruv, davo usullari ham mavjud. Bularni bu ham hayotni tarzini, ham hayot sifatini oshiradi va undan tashqari hayot davomiyligini, ya'ni sog'lomlashishga yana ham yo'l qo'yadi. O'shaning uchun rak bu hozirgi kunda endi aytishadi, nuqta degan narsa emas, prigovor degan narsa mutlaqo noto'g'ri. Bu ham hayot kechirsa bo'ladi va juda samarali davo ham ko'rsa bo'ladi.